Mana bu yoqda hamma taksichilar mana. Ucho'la kelib, mashalar dam olyapti. Bunga ham gaz berdi. Mana. Davraga qarang. Mast bo'lib jillar bo'lmasin. Piyoda ketasiz dangalga. Mana bu yerda mana повар imiz mana. Mana mashinalar. Og'iz oching. Mana choylar qaynayapti. Bitta qopoq olasizmi? Mana. Tilla ukam mana ovqat pishiryapti. Instagramga qo'yasizmi aka? Nasib internetda. Mana ana buni Съёмка ekan. Ana bunday cho'lim ovqatchasi bilan. Voy voy. Hamma narsasi ichida buni, bunga qarang. Voy voy voy. Bir qat yog', bir qat go'sht mana. Karim, tirik pomidor, bunga qarang. Qarampurlarga qarang, qarampurlar suzib yuribdi bular. Choyda ichada choy qaynayapti. Choy ham ibandan ha. Mana yigitlar hammasi o'tirib oldi ana. Yeb muzika eshitib. Mana bu yon cho'l mana. O, orada Musobek ham kelarmikan, Musobek beriroq mana. Qo'lini ko'tardi Musobek ham. Mashinalari. Akam bilan boraman de ulara. Kelsin hay. Kelsin, похуй, dadang ham rozi. Kelsin, olib kela bilsangiz agar. Ana bu kimniki? Ichamanmi? Osilmayman desangiz olib kelamiz. Mast bo'lib. Bir damas ketib. Bir damas keladi. Mana. Bu biz. Yo'l bo'yi ikki uchtasini terib keling dedim. Voy bila, olib Mana biz. Ketasizmi deyaptim. Ha, video beraman, olib kelaman. Axir endi biz.